Taydaka. Adam rakam. Bayramga kenemge nima sovg'a olyapsiz? Yana bir yaxshi odatim bor. Har yili chiroyli bir guldasta olaman. Yoniga kattami, kichkinami sovg'a olib, tabriklab qo'yaman, xursand bo'lib qoladi. Eh, nomard. Qanaqa er bo'lding sen? Uylanganingga shuncha yil bo'pti-yu. Xotiningga bitta guldastani ravo ko'rmabsan, ha? Aka, gulingizning mana shu eng kattasi necha pul? 8 ming. Yo'q, hammasiga pulim yetmaydi. Mana shuni o'zi, bitta o'zi. Shu bitta o'zi 8 ming. Yo'q, e? Ana o'rtadagisi-chi? 500 ming. Ha, yondagisi-chi? 350 ming. Ha, pul do'koniga kirmaganingizga ham ancha bo'pti-ya, aka. Ha, to'g'ri, aka. Yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Gul oldingizmi? Necha pulga oldingiz? 40 ming oldim. Sizda insof bormi? Vijdon bormi? 40 mingga shu gulni oldingizmi? Shuni o'rniga ro'zorga kerakli narsa olganingizda bo'lardi-ku. To'rttasiga olsangiz ham 1 yil kelardi. Nima qilaman buni? 2 kunda qurib qoladi. Qaytarib olib borib, pulini olib keling. Ha? Yo'q, boring, boring, qaytarib bering. Ha, akalar, bunaqasi bo'lmaydi deyapsizlar, ha? Bo'lar ekan-u. Adas, shuncha o'ri bo'lib olib kelibsiz, to'xtang, bitta selfi olib oling.